Dasturimiz davom etadi. 6-iyun taniqli rus shoiri Aleksandr Sergeyevich Pushkin tavallud topgan kun. Sana munosabati bilan o'tkazilgan tadbirdan muxbirimiz xabar beradi. Poytaxtimizdagi Pushkin haykali joylashgan maydonda yozuvchilar uyushmasi a'zolari, keng jamoatchilik, diplomatik korpus vakillari, shoir she'riyat ixlosmandlari jam bo'lishdi. Dastlab shoirga ehtirom sifatida haykal poyiga gulchambarlar qo'yildi. Buyuk shoir, dramaturg, yangi rus adabiyotining asoschisi Pushkin tavalludining 224 yilligi munosabati bilan adabiy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Biz her yili ananaviy tarzda mana shu yerga yig'ilib, büyük shoir tavalludini nishonlaymiz. Bu yerda nafaqat rus milliy madaniyati vakillari, balki tatar, qozoq, qirg'iz, umuman juda ko'p millat vakillarini ko'rishingiz mumkin. Boisi ijodkor o'z she'rlari orqali butun dunyoga tinchlik va do'stlikni tarannum etgan. Uning she'rlari dunyoning juda ko'plab tillariga tarjima qilingan. Tadbirda Pushkinning rus madaniyatiga qo'shgan beqiyos hissasi, shuningdek asarlaridagi umuminsoniy tuyg'ular, ozodlik va erk tarannumi, adib ijodining o'zbek va boshqa qardosh xalqlar adabiyotiga ko'rsatgan ta'siri haqida so'z bordi. Bugun mamlakatimizda butun dunyoda o'ziga xos adabiyot bayrami sifatida tantana qilinadi. Buni zamirida Pushkinni bashariyat madaniyatiga, san'atiga, adabiyotini rivojiga qo'shgan hissasi yotadi. O'zbek adabiyotini, xalqimizni baxti shundaki, Pushkin o'zbek tiliga juda yuksak darajada katta ustozlarimiz tomonidan mahorat bilan tarjima qilingan. Pushkin asarlari, she'riyati, adabiyoti nima uchun o'lmay yashab kelyapti? Nima uchun kundan kunga dolzarb ahamiyat kasb etyapti? Chunki bu asarlarda eng avvalo insonparvarlik, adolat tushunchasi, ozodlik, erk tushunchasi yuksak pardalarda kuylangan. Yakunda Rus Milliy Madaniyat Markazi tomonidan shoir ijodiga bag'ishlab tayyorlangan adabiy musiqiy dastur namoyish etildi.